Okay. Demek korrelatsiya koeffitsiyentini nima ekanligini bilib oldik. Bilib olganimizdan keyin biz qiladigan keyingi ish o'sha korrelatsiya koeffitsiyentlarini hisoblaymiz. Mana biz to'rtta ma'lumotni olgandik. Menga shaxsan o'zim qiziq bo'lgani uchun oldim. Endi hammaga ham qiziq bo'lsa kerak. Life expectancy bilan GDP per capita, ya'ni mamlakatlarning farovonligi va ko'p yashash, ya'ni bundan o'ylab qaraganda odamlar farovon yashasa ko'p yashaydimi? Boy davlatlar demak ko'proq yashaydimi? Endi bundan o'ylab qaraganda yes, ha desa bo'ladi, to'g'ri. Misol uchun Yaponiya deymiz, Koreya deymiz va boshqa ko'p rivojlangan mamlakatlarda odamlar ko'p yashashadi. Chunki nima bor, nima desam ekan, yaxshi meditsina va hokazo, demak juda ham ko'p omillar bor. Shu omillar ancha yaxshi sharoitlar, yaxshi bundan o'ylab qaraganda. Okey, demak biz ma'lumotni ovoldi 2019 yilga qoldirdik. Faqat 2019 yil ma'lumotlarini qoldirdik va scatter plotni birinchi chizamiz. Scatter plotni scatter degan buyruq bilan chiziladi. Demak scatter deb yozasiz va ikkita o'zgaruvchi. Demak, men life expectancy bilan GDP per capita'ni oldim, ikkita o'zgaruvchi. Virgul, M label. M label nima uchun kerak? M label o'sha nuqtalar boyagi quruq nuqtalar turganda boya men endi o'sha nuqtalarni nima qilmoqchiman? Qaysi mamlakat bo'lsa, o'sha mamlakatni qisqartmasini yozmoqchiman. Startida shunaqa imkoniyat bor. M label pastida country code'dan foydalanaman. Demak, Jahon banki allaqachon menga country code'ni ta'minlagan. Mana startda mana browse qiladigan bo'lsak, country code mana bu yerda allaqachon Jahon banki yozib qo'ygan, Afganiston, Afg'onistonga AFG va hokazo. Demak, bu ma'lumotlarni yozib qo'ygan. Mana keep degan buyruqni yurg'izmoqmiz. Ya'ni execute qilmoqmiz, chunki okay. Demak, keep degan buyruqni ham run qoldik, execute qoldik. O'tgan safar tanishtirganman, lekin yurg'izmagan ekanman. Okay. Ana endi mana scatter plot yurg'izamiz. Demak, buyruq ikkita o'zgaruvchi. M label bu ham o'sha buyruqni, ya'ni har doim shunaqa yozadi. Bu country code. Demak, M label o'sha country code. Endi siz misol uchun so'rovnomachilar, ya'ni respondentlar bilan ishlaganingizda agar mobodo shunaqa holat bo'lsa, sizga shart emas country code bunaqa M label qilish shart emas, chunki har bir respondentga bitta-bittadan birinchi respondent, ikkinchi respondent deb label qo'yib qo'yish shart emas, lekin mamlakatlararo agar regressiya qilayotgan bo'lsangiz, bu juda muhim. Mana buyruqni berdim va okey. Mana ko'rib turganimizdek juda ham ko'p endi 200 ta mamlakat bo'yicha berilgan. E'tibor beramiz. Mana bu GDP per capita hali ham mana bunaqa shtrix anaqa kodda turibdi. Life expectancy ham mana bunaqa kodda turibdi. Nimaga degan savol tug'iladi. Chunki stata grafik chizayotganda label degan tushuncha bor. O'zgaruvchilarning labeli bo'yicha grafik chizadi. Biz nomini o'zgartirdik, mana GDP per capita turibdi, life expectancy qilib nomi o'zgar, lekin labeli hali ham shunaqa turibdi. Keling, o'sha labellarni o'zgartirib boshqatdan yana harakat qilib ko'ramiz. Mana 15-16 qatorlarda labelini o'zgartirish bor, ya'ni o'sha grafiklarda, boshqa tahlillarda label ahamiyatga ega. Hozir ko'rganimizdaki life expectancy labelini life expectancy deb yozyapmiz. So'zlar statida qo'shtirnoq bilan yoziladi, mana shu so'z chiqsin deyapmiz va GDP per capita labelini GDP per capita deb yozyapmiz. Ya'ni mana bu ikkita labelni, mana NY GDP va hokazoni o'zgartiryapman. Demak, mana shu 15-16 qatorlarni belgilab yurg'izamiz. Ko'rib turganimizdek, mana label o'zgarib qoldi. Okay. Ana endi boshqatdan yana o'sha buyruqni yurg'izib ko'rsak, o'sha buyruqni yana boshqatdan yurg'izib ko'raman, 13 qatorni. Okay. GDP per capita, life expectancy. Okay. Demak, endi nimasiga o'taylik? Tahlilga o'tadigan bo'lsak, bog'liqlik borga o'xshayapti. Bog'liqlik borga o'xshayapti. To'g'ri borga o'xshayapti. Chunki mana bu boy mamlakatlar, GDP per capita'si ko'p bo'lgan mamlakatlar uzoq 80'dan ko'p. Qatar, Lyuksemburg, bilmaydi. Demak, qaysidir hudud bo'lsa kerak bu. Hong Kong, demak, Norvegiya, Yaponiya, mana Gretsiya va hokazo. Demak, mana bu 80'dan ko'p yashaydiganlarni hammasi boy. 50 mingdan GDP per capita'si 50 mingdan ko'p.
Demek ki there is positive relationship borga o'xshayapti. There is positive relationship borga o'xshayapti. Keling, scatter plotni ozgina o'zgartiramiz. Bu yerda butun dunyo bo'yicha oldik. Endi regionni ajratamiz. Va mana boya aytdik, xayolan bitta to'g'ri chiziq o'tkazsak dedik. O'sha to'g'ri chiziq xayolan emas, startada to'g'ri chizig'i qanaqa qilib o'tkazishni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun two way degan buyruqdan foydalanamiz. Two way qavs ochamiz. Scatter ikkita o'zgaruvchi, demak life expectancy, demak e'tibor beramiz, qaysi o'zgaruvchini birinchi yozsak shu vertikal o'qda, ya'ni mana bunaqa vertikal o'qda chiqadi. Life expectancy, keyin GDP per capita. LFIT, qavs ochamiz yana. LFIT, life expectancy, GDP per capita. Demak, bu chiziq chizadigan dastur. Mana bu scatter plot, boyagi scatter plot chizadi, mana bu chiziq chizadi. Keyin oxirida mana bu yoqqa yozyapman, ya'ni if region name equals to Europe and Central Asia. Ya'ni region nomi Europe va Central Asia bo'lsa deyapman. Endi savol tug'iladi, man qayerdan oldim? Jahon banki regionlarning nomini yozib qo'ygan. Asosiy o'yinga o'tadigan bo'lsak, mana region name degan o'zgaruvchi bor. Shu o'zgaruvchini o'rganadigan bo'lsak, code book. Ko'ryapsizmi? Demak, Jahon banki ma'lumotlarni nima qilib qo'ygan? Aggregate degan. Bular ya'ni o'sha nimalar umumiy o'sha umumiy kontinentlarni, umumiy regionlarni bildiradigan, ya'ni yig'ilgan ma'lumotlar. Undan tashqari mana East Asia and Pacific, demak, Sharqiy Osiyo va Okeaniya, Tinch okean mamlakatlari, Yevropa va Markaziy Osiyo, Lotin Amerika va Karib qirg'og'i mamlakatlari, Yaqin Sharq va Shimoliy Afrika, Shimoliy Amerika, Janubiy Osiyo va subtropik subsaharian Afrika, demak, o'sha Sahro kabi Osti Afrika mamlakatlari va hokazo. Demak, mana shu nimalar borda aniq yozilgan. Ya'ni qanday bo'lsa shunday olishimiz kerak. Qaysi regionni olmoqchiman? Man keling 58 ta mamlakat bor ekan, shuning uchun Yevropa va Markaziy Osiyo mamlakatlarini olaman. Ctrl C qilaman. Shundoq qilib shundoq yozamiz. Shundoq yozib, demak, mana bu yerga region name ikkita teng, mana tenglik belgisi, ya'ni ikkita teng bilan yozadi. Ctrl V qilsam mana tushadi. 18-inchi qatorga yozamiz. Okay. Mana ko'rib turganingizdek, mana to'g'ri chiziq va mana juda ham yaxshi grafik chiqdi. Mana jahon shu Osiyo Yevropa Markaziy Osiyo mamlakatlari mana to'g'ri bog'lanish borligi ko'rinyapti grafikda. Mana nima oshgan sari, daromad oshgan sari umr ko'rish ham oshib boryapti, albatta. Ana endi savol tug'iladi. Biz faqat ikkita o'zgaruvchilarni ko'ryapmiz. Mana shu grafiklarni ko'pincha maqolalarda ko'rganimizda bitta to'p qilib chiqarib qo'yishadi. Ya'ni aytaylik, ikkita, uchta, to'rtta, beshta o'zgaruvchilarni juft juft jufti bilan uchta, to'rtta scatter plotda turadi. Buni qanaqa qilib chiqaramiz? Buning uchun graph matrix degan buyrug'imiz bor. Xuddi shunday yozasiz. Nimaga? Do faylga graph matrix. High expect, demak, high export, GDP per capita, life expectancy mana bu ikkita uchta o'zgaruvchimiz. High export esingizda bo'lsa, rename qilgandik boya buni olib, demak, shu eksportlar, shu yuqori texnologiyali eksportlar. Va region name if deyapmiz. Region name ikkita teng Europe and Central Asia deyapmiz va M label qilib country kodini ham chiqarib qo'y deyapmiz. Mana shu buyruqni beramiz. Hozir natijani ko'rsak yaxshiroq tushunamiz mana nima nazarda tutayotganimni. Mana ko'ryapsizmi, bu yerda mana aslida mana bu joy kerak emas, chunki ikkalasi bir xil ma'lumotni bildiryapti. Mana GDP per capita bilan high value, hali buni label variable qilmagandik-da, qarang hali ham kodni o'zida turibdi. Demak, GDP per capita bilan high value export there is strong correlation, demak positive correlation bo'lganda ham. Nimaga? Mana bu yoqda mana gorizontal o'qda GDP per capita, vertikal o'qda high export, high technology export. Demak, GDP per capita bilan high technology export orasida positive relationship bor ekan. Life expectancy bilan high value export bilan ham bog'liqlik bor, lekin unaqa kuchli emas. Ko'rib turganimizdek, men prezentatsiyaga o'tayda. Mana bunaqa holatda. Ya'ni tarqoqroq. Okay. Va uchinchi holat nisbatan kuchli bog'lanish GDP per capita bilan life expectancy.
Ben bir yerde yani bu düşünüyorum fakat yani okları almışken misal için aldım misal için high value export horizontal okta GDP per capita uzur high value export vertikal okta GDP per capita horizontal okta joylaşken olsa bana bu grafikte teskeri bir yani yarım kere emez ben şu tosiyem demek bir hıl informasyon bile şey yaptı demek okey. Adaş mesela half degen bir euro bu arada şunu bir saniye görsem okey. Yani, demek ki yarın uçurt taşıdı demek. Yani, kogan yarımı, pastek yarımı üçtesini kaldırdı. Okey demek çünkü bir hal informasyon beri yaptım. Yani şunu özlerim konuşmamız mümkün. Demek bu scatter plotunu, numada görünüşü, scatter plotunu, bana bu 3'te 4'te scatter plotlarını bitti numada, bitti grafikte görünüşü. Bu yam tatbikatınızda kereliği buluşum mümkün. Şimdi Jonaqa ko'p kirma yapman, yoki borchi video qisqa bo'lsin deyapman. Sizga ko'rish uchun qulay, lekin bemalol mustaqil fikrlab ko'rib, savol bo'lsa bemalol menga yozsangiz bo'ladi. Okay, demak, keyingisi biz piercing korrelatsiya koeffitsiyentini o'rgandik, qanday hisoblaymiz? Biz alohida alohida ikkita juft juft bilan hisoblashimiz mumkin. Misol uchun GDP per capita life expectancy'ni yoki 3 ta 4 ta o'zgaruvchi orasida ham korrelatsiya koeffitsiyentini, piercing korrelatsiya koeffitsiyentini hisoblashimiz mumkin. Endi bir vaqtning o'zida 3 ta 4 tasini emas, juft jufti bilan oladi. Hozir tushuntiraman nimaga naqa deyotganini. Mana bu PW core degan buyruqni beramiz. Statada PW core va o'zgaruvchilar. Men hozir 3 ta o'zgaruvchini yozdim. PW core 3'te özgür PW core 3'te özgür uçu. Bana kurtturganımızda high export value bilen GDP per capita orası da bağlanış doğru. Hayırdan bile yapma doğru ligine. Çünkü musbat. Ve bağlanış ortaca. Demek 30 faiz. Demek ki 0,13. Life expectancy bilen high value export orası da biraz yukarı. High value export ve GDP per capita nispeten biraz yukarı. 8 faiz yukarı. GDP per capita life expectancy o'zaro juda ham kuchli bog'lanishga ega. Demak, 71% tashkil qilmoqda. Buni mana grafiklardan ham ko'rishimiz mumkin. Mana hozir high value export bilan high value export GDP per capita dan ko'ra life expectancy ga kuchliroq bog'langan ekan mana. High value export GDP per capita'ya kuşluyla bağlayayım. Ben korepsim, manya misal için, ben bu high value export bilen GDP per capita kuşluyla bağlayayım. Ben zıçırak kokşap yüldü de. Lekin bizi vizual kılasamız, miktarı kılasaya nispeten demek ki tezgar növala birleşim mümkün. Bana bir resim bular diyor. Ben camper resmi yan turadı. Daha yakışla parası bir çoğalıkine kızı bilen palto bilen rasmiy ham turadi. Shunga o'xshashdi. Demak, vizual xulosa doimo demak, mana bu miqdoriy xulosani, aniq xulosani tasdiqlamasligi mumkin. Okay, demak, high value export bilan GDP per capita'ning korrelatsiyasi demak, yuqoriroq ekan. Dan ko'ra, mana bu life expectancy bilan high value export orasida korrelatsiya yuqoriroq ekan. Endi GDP per capita bilan life expectancy u tushunarli. Bu shundoq ham ko'rinib turibdi. Ümit qilaman demak sizda qanaqadir korrelatsiya haqida, scatter plot haqida asosiy tushunchalar paydo bo'ldi.